Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz O'zbekiston tumani Yaypan shahrida joylashgan Chorva mol bozorining yonida joylashgan o't bozoridan sizlarga o'tlarimizni narx-navolarini yordam beramiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq zanchani bosib, shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan SMS tarzida yetib boradi. Bo'lmasa bugun juda ko'p o'tlar chiqadi bu yerga, narx-navolarini qo'ldan kelgancha yordam beramiz sizlardan faqat qo'llab quvvatlash. Aka assalomu alaykum. Narx-navolarni bir boshdan mana shu akamizdan boshlab ko'taramiz. 20 ming. Mosh prislar 20 ming. 1 metr? Yo'q, 90. 90 lik. Somonlar qancha bo'ldi? 15 ming. Somonlarimiz mana somon prislarimiz 15 mingdan bo'lyapti. Mana o't prisingizchi aka? 20 ming. Mana shu o't prislarimiz mana 20 ming mosh aralashgan holatdagi. Yana bormi boshqacha turida? Bo'ldi. Nomerlar qoldiramizmi? 91 lik kodi bilan 203 04 20. Bo'ldi. Akamizga telefon qilib bog'lanaverasiz. Dastavkasini qilib berasizmi ko'proq o'g'inga? Xudo xolasa. Bo'ldi. 25 ming. Ikkinchi do'konga kirdik, hurmatli obunachilar, sotadigan joyga-da to'g'riroq qilib aytganda. Qanchadan beryapsiz bularni? 30 ming. Mosh 30 ming. Bu qopdagilari qanchadan bo'ldi? Qopdagilari 55 ming beryapti. Nechi kilo chiqadi? 50 kilo. 50 kilo bu yog'ida mana. Moshni to'poni deydimi? To'ponidan. O'tlar nechi pul bo'ldi? O'tlar 18 ming beryapti sizga. 1 metrlik? Ha, 1 metrlik. 18 ming. 18. Kami bormi aytilayotganlar? Kelish hamiz. Bo'ldi, kam bo'lmadi. Loyacha loya. Loya 25 ming. 25 ming. Mana loya preslarimiz kami bor, kelishlardagi. Bu qoplar hammasi bir xil moshtiki. Bu. Mana. Somon ham bormi? Somon yo'q, somon. Olib kelamiz. Mana o'tlaringizchi uni, chekadagi. 22 ming. Mana o't prislarimiz 22 mingdan ajriq. Nomerlarni aytvaringchi aka? 91 lik kodi bilan 144 90 40. O'ka qoshtir. Bu yerda juda olov ko'p bo'lyapti. Hozirda o'zidan ancha odam narsa olib tushib ketishdi. Mana sekin. Bo'ldi, bo'ldi. Biz sizni to'g'ri tushunamiz. Akalarimiz bizga vaqt ajrata olmay qoldi. Lekin savdosi zo'r bo'lyapti. Assalomu alaykum akalar. Sizlardanmi? Sizlar. Yo'q. Boshliq o'zingiz aka. Qanchadan bo'lyapti ular? 10 ming 22 mingdan beri bor. Ichida makkasi ham bor ekan-a. Dumbillari bilan. Mana 22 mingdan 1 metrlik-a? 1 metrlik. Bo'ldi. Ichkari loyalar qanchadan loya? Loya 25 mingdan. Loya 25 ming. Mosh? Moshkalar 22 ming, 26 ming, 30 mingdan mana. Nimaga har xil narx? Shahardagida bu. Shahardagi? 22, 24, 26. Qani kengchi ko'rsatingchi, farqini aytingchi? Ko'raveraylik. Qaysi 22, qaysi 24? Bular 30 mingdan. U 30. 30 mingdan. Farqi nima buni? Farqi razmeri katta bular. Hop. Razmerga qarta. Razmeri katta. Quruqligi, ha? Doni ko'pi. Duru to'la ichida. Aha. Ana bedalar 40 mingdan. 40 mingga chiqib ketdim beda. Beda pris 40 ming. Aralashu bu. Uncha-uncha o'ti bor. Mana ular 25 ming. 40 ming ekan. Bo'ldi. Qopdagi nima bu? Moshni duri bu. Duri. Qanchadan bo'lyapti ular? 100 ming so'm mana shu qoplar. Nechi kilo chiqadi taxminan? 60 kilo, 70 kilolik ham bor. 60-70 kilo atrofida 100 ming. Somon qancha bo'ldi? Somonlar 17 ming, 16. 16. 17-16, 1 metr 90. 1 metrlik ham bor, 90lik ham bor. 90 1 metrlik atrofida 90 santimetr. Nomerlarni qoldiramizmi aka? Nomer 90lik. 90lik kodi bilan 854 2130. 2130. Ismingiz nima edi? Davron. Davronbek akamizda mana. Telefon. Shofyor akamiz. Nomerlarni ayting aka, olgan odamlar. Mashinaning nomerini qiling mana. Bo'ldi. Ayting. Mening ham o'zimning nomerim mana.
Hyundai, yangi variantdan, Porter'dan. 274. Nomerlar ayting aka. 90. 90lik kodi bilan 628 5407. Akamizga telefon qilasiz, o'tdi gaplashasiz, mana uje tayyor. Ketaverasiz. Shavkatjon akamizdan mana arzon chaykalarimizdan. Pahol qancha bo'ldi aka? 10000 so'm. Pahalimiz 10000. Nomer o'zingizniki mana shu yozilgan? Mana 91lik kodi bilan 150-65-53 10000. O'tam sizdanmi? Yo, o'tasiz. Bu yerda yana nima bor? Loyamiz bor. Loya palak. Prislari qanchadan? 18000. 1 metrlik 18000. Cheklanmagan miqdorda, toza, quruq, ustunlari mana salafallar yopib, toza saqlangan variantidan mana. Nomerlarni qoldirdik, telefon qilaverasiz. Dastavkasi qayergacha? Dastavkasi yo'q ichida. Omad dastavkasi yo'q deng. Arzon shu yerdan olib ketilar ekan. Yaxshi. Bida prislarimiz mana o't aralash holatida 20000 bo'lyapti ekan. Mana nomerlarni berishmadi lekin. So'm bo'lyapti. Makka payalarimiz 3500 bitta bovini oyni bo'ldi. Ko'raylikcha qanchalik bovlar ekan. Mana shu holati mana bo'yi 2.5 metr. Mana bo'yini o'lsa olasizmi aka? Sizning bo'yingiz necha? Meniki 1.70 shundaqa. 1.70 dan. Ikki yarim bo'ldi. Yer yong'oqni 35 ming so'm. Yer yong'oq 35 ming. Kilosi ham bilmayman 70 kilo kelami bu. Og'ir. 70 kilo keladi deyapti qani bilaman. Ko'tarib qo'ying. Yo'q. Bir qo'lda ko'tarish qiyin ekan haqiqatan. Yuringchi, o'tlar ko'ringchi. O'tlar nech bo'lgan? Bu yaprasida 22 ming so'm. Mana bular ham arziydi bu. Loya 22000. Nari yoqdagi sizniki? Ha, nari yoq. U yoqda. Bo'l. Bu o'tchi o't. O't 22000 bo'lari bu. Bular omi 5 baho aytyapmiz. O'ta naqaygana mi? 22000. Mana ular sotilib ketdi bular. Bu sotildimi? Qanchadan sotildi? Buni 3000 dan berdim. Sal yomg'ir 3000 dan. Nomerlar aytingchi. 97lik 97lik kodi bilan 811 811 4141 4141. Bu yerda bitta akamiz ham ko'rsatdi, akamizniki ham bor ekan bu yerda. Bu yerda mana ukamizniki ham bor ekan, ko'ring. Bor. Sog' bo'ling. Bo'ldi aka. Samolyot bo'ling. Pachka? Pachka. Pachka 20 bittasi bir pachka ekan, 4.5 metr uzunlikdagi to'sinlarimiz nech pul bo'ldi? 125 metr. 125. Bunisichi? Bunisi ham shunaqa. Bir xili 4.5 metrlik bo'yan 125 mingdan. Hammasi bir xil. Bularni ko'rsatamiz-a. 4 metrlik ingichka to'sinlar mana hali yengil imorat qiladigan oshxona ne bostirmalarni yopadigan joylarga qanchadan bo'lyapti? Bandirxona, bandirxonalarga 60 ming aka. Mana shular 60. Bo'yi? Bo'yi 5. 5 metr. Bunisi 50 ming mana. 4 metrlik bo'yi. Yo'g'onligi ham mana. Holatini qo'l bilan o'lchab ketamiz. Qo'lingizni ikkitasini yopishtirsangiz yetadi mana. Bu uzunlari qanchadan bo'lyapti? Qaysi? Bular 100 ming so'm. Kam bor. 9 10 necha metr? 8 metrga beraveradi. 8 metrga 100 ming. Sarrob, tak sarroblarga ishlaydi-a? Bu taraflarini ham ko'rsatay, qani katta to'sinlarni. 5 metrlik. 5 metrlik uzun to'sin so'raganlarga mana. Ikkalasi ham bir xilidan mana. Qanchadan bo'ladi bular? Bularni hammasini olsa, pachka olsa 170 qilib beramiz. Pachkaga 170. Donaga qanchadan bo'ladi? Qaysi? Donaga? Donaga 170 dan qilib berib, o'sha sommadan o'tib beramiz. Aha, bo'ldi. Bu taraflarni ham ko'rsatib qo'yaylikchi. Bu yerda ham har xil variantida bor ekan. Bu kichkinalari qanchadan? Mana ular necha pulda? 4.5, 120. 4.5. Sarrobga ishlatiladi bu. Tak sarrobga ishlatiladigan. Qanchasi to'g'ri kelyapti? 85. 4.5 5 chiqdi. Qancha chiqdi aka? Bu 6 ga beraveradi. 6.
6 metr mana. Akamiz bo'laydigan joyini o'lchadi, shunga qancha chiqdi deyapman metrini. Buni qancha dedingiz? Bu 5. Mana bu puli qancha? Ha, bu 85 ming. 85 mingdan 6 metrga beriladi. Bunisi 5 metrlik to'sinlarimiz puli. Pullarni ham 180 ming qilib beramiz. 180 ming. Kam bor yana. Bular to'g'ri. Bu o'zimizda hammasi mesni teraklardan. Ko'rsatganimiz hammasi o'zimizda mesni teraklardan. Dash teraklar. Buni rossiyski o'ris yog'ochlardan bo'lar ekan. Ha, 100 ming so'm. Mana rossiyski yog'ochlardan 100 mingdan. Mana 100 ming. Mana kattasichi. 300 ming. Necha metr? Bu nasıl bana 300 bin 6 metrelik tosullar rastiski. Hürmetli abunlar bana koldan giyince nahna olayı arttık. Ekelerimiz doğrusu numarını birgisi kim adı? Şurada Satoru ile eke ötken seferim. Anca keçeleri telefon kovardı rasa. Degeni gemeyle amadık. Çünkü tanış koyuyoruz, hürmetli abunacılar. Numara olmadığımız için aldığından özür sorup kalmamız. Bana nahnavalarda kurduk, koldan gelince bir ördeki nahlarda. Kogan bozorla diyelim, sekin nahlarda yarışta devam etmemiz. Sağ bulun, selamet bulun.